Kuni yaxshi o'tyapti. O'zi ham xudo xohlasa bugun kunni boshlab oldik. Bugun magazinga заявка miz bor edi. O'shanga bu yoq qatordan свитна oldik hozir. Свитна ga qo'shib ko'p петрушка. O'zimizni mashinalar kelgan. Nechta qoldi? O'zbekistonlik. Shularni qo'shib bugun chiqarib yuboramiz, xudo xohlasa. Mana свитна olamiz hozir bitta akadan. Xudo xohlasa yaxshi yuk. Uyaltirmaydi. Bu o'zimizni bazaga bu. O'zimizni bazaga borib, mana bunaqa bo'lib, нарезка bo'lib chiqib ketadi bu сеть magazinlarga. Mana.